Dasturimiz davom etadi. Bilasiz, yigitdan ko'plab mahsulotlar, xususan oziq-ovqat mahsulotlari, masalan, iste'mol yog'i ham ishlab chiqariladi. Uni ishlab chiqarish uchun esa belgilangan tartib-qoidalar mavjud. Jizzaxda ichki ishlar organlari xodimlari aynan chigitdan olinadigan mahsulotni qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish hamda muomalaga kiritish bilan bog'liq holatni aniqlashdi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Jizzax shahar Xayrobod mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbari va ushbu jamiyatning ta'sischilari bilan birgalikda mazkur korxonaga tegishli Sharof Rashidov tumani Xayrobod mahallasi hududida joylashgan sexda noqonuniy ravishda qizil va oq rangli chigitlarni aralashtirgan holda yog' mahsulotini ishlab chiqarib kelayotganligi aniqlandi. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida mazkur sexda 18 tonna qizil rangli Andijon 37 navli kimyoviy modda bilan ishlov berilgan urug'lik chigiti borligi hamda ushbu chigit mahsulotlari paxtachilik klasteridan sotib olinganligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari, sexda yana 42 tonna hech qanday hujjatlari bo'lmagan chigit mahsulotlari, 4 dona juvoz uskunasi va ular yordamida ushbu chigitlar aralashmasdan qayta ishlangan 2 ml chigitdan olingan iste'molga yaroqsiz yog' mahsulotlari hamda 50 tonna kunjara mahsulotlari Sharof Rashidov tumanida joylashgan paxtachilik klasteriga vaqtincha saqlash uchun topshirildi. Shuningdek, ushbu sexda chigitdan olingan yog' mahsulotini qayta ishlashga mo'ljallangan Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan 1 dona uskuna va 1 litr hajmli yog' mahsulotlarini qadoqlashga mo'ljallangan 500 dona yelim idishlar tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Hozirda holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda.